Barchamizga ma'lum ki 2022-2023 o'quv yili uchun barcha oliy ta'lim muassasalari bakalavriat ta'lim yo'nalishlari bo'yicha test sinovlari bo'lib o'tmoqda. Test sinovlari 8-avgustdan 20-avgustga qadar bo'lib o'tishi belgilanib, test sinovlari bino, stadion va xiyobonlarda tashkillashtirilgan. Ushbu test sinovlarida jamoat tartibini saqlash va harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida yo'l harakati xavfsizlik xizmati xodimlari ham biriktirilgan. Bu yilgi test sinovlarida ishtirok etish uchun qariyb 1 million 200 ta abituriyent ro'yxatdan o'tgan. Shundan kelib chiqib, respublika bo'yicha 58 ta bino, stadion va ochiq maydonlar tashkillashtirilgan. Test sinovlari kunda 2 bosqichda, ya'ni ertalab 7:00 dan 10:00 ga qadar, kechki 19:00 dan 22:00 ga qadar belgilangan. Bo'lib o'tayotgan qizg'in test jarayonlarida Toshkent viloyatining Ohangaron tumanidan kelgan abituriyent Nurullayeva Sevinchning fikrlarini eshitdik. Men Toshkent davlat Chirchiq pedagogika universitetiga maktabgacha ta'lim yo'nalishiga topshirdim. Bundan sabab juda ham bolalarni yaxshi ko'rganligim uchun bunda 3 ta aniq fanlar bo'yicha matematika, tarix, ingliz tili fanlaridan 2 yil davomida chuqur tayyorlandim. Shunda qo'shimcha 2 ta fan biologiya ona tillarida aniq tayyorlandim va o'qituvchilarimga bunda katta rahmat deyman. O'zim qatori 1-yil topshirayotgan har bitta abituriyentlarga omad tilayman. 1-yilda o'zida talaba bo'lish nasib qilsin hammamizga. Albatta, har bir test jarayoniga kelgan abituriyentda hayajon bo'lishi tabiiy. Poytaxtimizda ham 4 ta tegishli maydonlar ajratilgan bo'lib, ushbu maydonlar atrofida yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan harakat xavfsizligi ta'minlanmoqda. Shuningdek, barcha ota-onalar qatori farzandiga omad tilab test natijalarini kutayotgan ota-onalar fikrlari bilan ham o'rtoqlashdik. Toshkent viloyat Buka tumanidan keldik. Qizim Shodiyeva Dilorom Buka tumanidagi 13-chi sonli o'rta maktabni tugatdi. Imtihon sinovlariga keldik hozir. Yaxshi niyat qilib turibmiz, mana shunchalik ota-onalarga sharoit qilib beribdi. Qizim 1 yil davomida tayyorlandi. Baholasa umidim katta. Farzandimga va mana shu ota-onalarning bolalariga hammasiga omad tilayman. Ilohim talabalik baxtiga muyassar bo'lishsin hammasi. Test jarayonida ishtirok etayotgan barcha abituriyentlarga omad tilagan holda yo'l harakati ishtirokchilaridan yo'l harakati qoidalariga amal qilishlarini, o'zlari va o'zgalar sog'lig'iga bee'tibor bo'lmasliklarini so'raymiz.